birtalab ko'zim ochib bugun qayerga bor ekan, parkka boraymi, pitsa ishga boraymi, jiyanlarimni olib deb tursam, oyijon qoqilmayapsiz kelinjon, ularni yig'ishtiring dedilar. Xo'p bo'ladi oyijon dedim, lekin nima qarasam gazli dabdal bo'lib yotgan ekan. Qaranglar, gazlarni tozaladim, hammajonlar burka qildim, bir tonnali pilisosimni hamma yoqlarni pilisos qilib chiqib, og'ir gurum va qimmatlatdimni bolani artib, shunda kirib xonamga kiyinaman desam, xonam ham bir ahvol bo'lib, quyoshdan oyna tushib zapal qilib, oynam kirlar ko'rinib turgan ekan. Keyin oynalarimni artdim, shkaflarimni artdim, keyin pollarim ham chang bo'lib ketgan ekan, pollarimni artib chiqdim. Xullas, xonamni top toza qildim, mana ko'rishinglar mumkin. Kuf suf, mana xonam ham top toza bo'ldi. Endi ketaman desam, oyijon, zalni kim yig'ishtiradilar? Zallarni pilisos qilib, pollarni artib chiqib, endi xonamga kiraman desam, oyijon namoy qilib, Muhammad, yur, oyinga xalaqit bermaylik deb o'zlarini xonalarini bo'shatib, mana xonamga kirib olurdilar. Ha, bo'ldi, tushundim dedim. Sekin oyijonni eshiklardan boshlab artib kirib, oynalarni artib, xonalarni pilisos qilib, tozalab chiqib, endi qo'l yuzimni yuvib oyoni beraman deyotdim. Qattiq qiyin, vannalarim bir ahvol bo'lib yotgan ekan. Kafellarni yuvdim, vannalarni yuvdim, tozaladim, oppoq qildim, hamma joylarni yig'ishtirdim. Oyijon, to'rt tomoningiz qibla, kelin, borib aylanib ko'ring dedilar. Hech qayerga borgim kelmay qoldi, uyga kirib yotib oldim. Jahl qilib xonamda mazza qilib, oyog'imni kilatib, pashmi yeb, sprayt ichib, televizor ko'rib, Muhammad uxlatib o'tirdim. Oyijon shuni kirib qoldi, ha, kelin, boshqa chiqdik, bormaysizmi? Yo'q, jon, bormayman desam, turing unda, ovqat harakatini qiling, kechki nima yeymiz dedilar. Xo'p dedim, yugurib oshxonaga chiqdim. Sabzi, kartoshka, piyoz, go'sht, bolgarskiy, mogarskiy hammasini to'rab tashladim. Keyin chiqdilar, kelin, kechagi ovqatdan qolgan eski tomatni ishlating dedilar. Dumbayog'i ham qo'shing dedilar. Xo'p dedim, qovurma mastava qiling dedilar. Men shunaqa tushundim. Guruch qovurdim birinchi, bir bodroq qilib yuboraymi deb ham o'yladim. Instagramdagi podpischilarim oldida ochib ko'rishlayman. Pashmak qilgan bodroq nima bo'libdi dedim, qo'y, keyin zakaz tushmasin deb ko'zingni qizdirib mastava qilishni boshladim. Qizlar, oyijon chiqib qolmasin deb ovqatimga 200 gram go'sht solardim. Chunki negativ yozadi, ovqatingizga kam go'sht solasiz deb dash ko'rib qolmasinlar deb go'shtni chala qovurib ketidan sabzini sovordim, orasida go'shtli ko'rinmay ketsin deb degan ovoz eshitildi. Qo'rqqimdan kartoshkani qanaqa sovorganimni bilmay qoldim, pishmagan sabzini ustiga. Xullas, amalladim, ketidan zelenlarni, bolgarskiylarni soldim, baribir ko'chaga chiqishdan umid qildim, sababi hozir chiqmasam osh damlatarlar deb o'yladim. Endi nima solardi deb o'ylanib tursam, eski tomatni ishlatib yuborgin degan gaplar qulog'im oldi jaranglaydi. Hozir bu tomatni somasdan yangisini solsam, o'rniga o'zimni solib ovqatni qizartiraman deb tomat solib qo'rib yubora qoldim. Ketidan chesnok, zelen hammasini soldim. Instagram uchun video olyapmanmi? Shirin bo'lsa ham yeyishadi, bemiz bo'lsa ham yeyishadi dedimda, yaxshilab qo'rib qo'rib tashladim. Voy, uli nima solish esimdan chiqib qoldi desam, tuz solish esimdan chiqib qopti, mazasi ish qilib o'tsin deb shundan shunday aralashtirib, ko'chaga chiqishga shoshib ketganimdan dash suvni ham qaynatib qo'ydim. Muzdek suvni qaynashini kutib o'tiraman deb shunday qildim, tagini balan qilib shaqillatib qaynatib, kartoshkalar pishishini kutdim. Kartoshkasi pishdimikan deb endi ko'rayotdim. Oyijon chiqib, bu joyga ketasam dedilar-da, nima oyijon desam, hozir ovqat ichmasang bu joyga boradigan bo'lsang, qo'y yur, kechga yaqin o'zim guruchini solaman, hozir solsang ezilib ketadi dedilar. Man xursand bo'lib ketdim, hozir ko'chaga chiqmasam bilinchin suyug'ini qilib qo'ydim, o'shani pishirib ketdi dedilar. Ay, issiq ekan dedim, shunday jahl qilib qozonni bir chetga surib bilinch qilishni boshladim. Skorodkani olib qo'ydim, bilinchini suyug'ini tekshirdim, nechta chiqar ekan deb, atigi 30 chiqar ekan, 30-29 deb orqamachasi sanab bilinch qilishni boshladim. Don qilib sinim telefon qildi. Alo, keldim, tush, yo'q, tushmayman, qaynonam bilinch qildiryapti, mastava qilding shekilli. Ha, mastava ham qildim, ketidan bilinch qildiryapti, tushmayman dedimda, nimadir kuyyaptimi dedim. Yugurib kelib, ne ko'z bilan ko'rmayki, bilinchigim tretskiy, dizaynerskiy talinka bo'lib qopti. Qirs etib tishladim, chechenka kelishuv bugun uyda o'tira qolgan dedim o'zimga o'zim.